farzandlarimizni rohatini ko'raylik, shu kelajagini ko'ray, yurt rivojlansin, yurtda xalq mazza qilib yashasin, yorug' uylarda yashasin, issiq uylarda yashasin. Men shuni xohlayman xolos. Shuning uchun tanqidiy fikrlar yozdim. Oddiy satirani shunchalik muammo qilishini bilmadim. Hozirgacha eshitdim, hali matbuotga olib chiqqanim yo'q. Agar yana bir marta endi bezovta qiladigan bo'lsangiz, bilmadim endi. Matbuotga olib chiqamiz shikili. Shaxsan prezidentga chiqaman, shaxsan eng oliy rahbarlarga chiqaman. O'sha Assalomu alaykum hammaga, xayrli kech. Sog'omisizlar, sog'misizlar? Kichkinagina endi video chaqib chiqarmoqchiman. Gapni nimadan boshlashni ham bilmayman endi. Nima deyishni ham hayronman. Men shu yurtimizni, O'zbekistonni qattiq sevaman, vatanparvarman. Aholimizda endi qishloq joylarining sharoitini yozaman ijtimoiy tarmoqlarga. Tanqidiy fikrlarimiz bo'ladi. Bu tanqidlar bir yurt sharmanda qilish uchun emas, yurt qattiq sevganimizdan, shu xalqimizni yaxshi yashashi uchun bolalarimiz zamonaviy bog'cha, maktablarda o'qishini xohlab tanqidiy narsalar yozaman. Endi mana 1.5 yildirki ba'zi gap-so'zlar bo'lyapti, hali matbuotga olib chiqqanim yo'q. 2 yil ham bo'ldi, qayerga boryapsiz, kim bilan gaplashyapsiz, nima bo'lyapti? Endi mayli, sabr qilib turaylik. Niyatimiz to'g'ri. Bir yurtdan qochib ketish niyatimiz yo'q. Bir qaytlardandir bizga hech qanaqa pul kelmaydi. Pul kelsa o'zi odam o'zgaradi, mashina oladi, uy qiladi, bir katta dabdabali bo'ladi, o'zgaradi. Haligacha o'zgarganimiz yo'q. Biroq bir so'm bermaydi. Ehsonlarni ham har birini hisobotini beraman. So'xga endi yuragim achishganidan gapiraman so'x voqealarini, so'xdagi narsalarni. Endi yana ko'p gaplar bor. Men shuni butun O'zbekiston xalqi bilishini xohlayman. Men sotqin emasman. Yurtdan qochib ketish niyatim yo'q. Ayniqsa rahbarlar bilishini iltimos qilaman. Yurtdagi kamchiliklarni, gaz svetlarini aytishdi. Bu endi ayb bo'lmasa kerak. Birinchi prezident davrida ham yozganmiz, gapirganmiz. Hech qanaqa muammo bo'lmagan. Endi bu yerga xudo poshsho. Xudo poshsho. Yana bir eng muhim narsa, kutubxonamizda hech qanaqa noqonuniy kitob yo'q, taqiqlangan kitob yo'q. Har bir kitob nima deydi? Nazoratda. Endi bu yerga xudodan shuni butun xalqimiz bilishini xohlayman. Ehsonlarimizni ham egalariga berib hisobotlarni beryapmiz. Yuragim og'riyapti. O'zi doktorga borganimda mancha narsalarni yozib berdim. Mayli, bu xudodan faqat tinch qo'yishsin, iltimos. Bizni tinch qo'ying, bizni hayotimizga aralashmanglar, do'stlar, akalar. Men bitta kasalman, onamiz bor, mana yotibdi hozir. Kim nima qildi, nima bo'ldi o'g'lim deydi. Ha, tinchlik, tinchlik deyman. O'zi ahvolim, betimiz zo'r bo'lgani bilan ichimiz to'kilib bo'lgan. Farzandlarimizni rohatini ko'raylik, shu kelajagini ko'raylik. Yurt rivojlansin, yurtda xalq mazza qilib yashasin, yorug' uylarda yashasin, issiq uylarda yashasin. Men shuni xohlayman xolos. Shuning uchun tanqidiy fikrlar yozdim. Oddiy satirani shunchalik muammo qilishini bilmadim. Hozirgacha eshitdim, hali matbuotga olib chiqqanim yo'q. Agar yana bir marta endi bezovta qiladigan bo'lsangiz, bilmadim endi. Matbuotga olib chiqamiz shikili. Shaxsan prezidentga chiqaman, shaxsan eng oliy rahbarlarga chiqaman. O'sha rahbarlariga iltimos, endi bilmadim. Oddiy tanqid uchun shunchalik bo'lishi bu aql bovar narsa, qilmas narsa. Tanqidni to'g'ri qabul qilish kerak, ijobiy qabul qilish kerak. Mana shaxsan prezidentni o'zimiz tanqid qilinglar, tanqid qilinglar deb qayta-qayta aytishmoqda. Endi biz shu narsalarni bilib tanqid qilyapsiz. Kimdir gapirishi kerak u, kimdir gapirishi kerak, kimdir jonini kuydirishi kerak shu xalqqa, kuydirishyapti, rahmat. Yana aytaman, men qochib ketish niyatim yo'q, bir joydan pul kelmaydi. Kelinglar endi. Yaxshi yashaylik. Shu xalq bilishini xohlayman. Shu paytgacha hali chaltog'imiz yo'q, xudoga shukur. Yeb qo'ygan xonamiz yo'q. Bir kutubxonamizda noqonuniy narsa yo'q, iltimos, endi
Bilmedim, bilmedim. Oddiy narsa, oddiy satiralar, oddiy tanqidlar. Bilmedim. Nima deyishga ham hayronman. Kim, qayerga boraman, kim bilan uchrashaman. Men o'zimga o'zim javobgarman. Qonunni buzayotgan bo'lsam, bir noqonuniy ish qilgan bo'lsam, men o'zim boraman. Chaqiruv qog'ozi kim bo'lsa ham berishsa, men uchib boraman yonlariga. Bilmadim, bilmadim. Aman aman zamanda işton degan tamamda dilma jon bor dilma qayum bilmaganlar armonda Aman aman zamanda işton degan tamamda dilma jon bor dilma qayum bilmaganlar armonda Bir qarasang yozuvchi bir qarasang kechgachi yana yurtda birinchi tekin kutubxonachi Bir qarasang hovlida tinmay tappi yopadi goho bashang bo'lib olib Toshkentga ham chopadi Qonrani kuyovda Bir qarasang aqshining elchisining mehmoni Bir qarasang xorijlik ulug'larning mezboni Sizdan sotadi Omon omon zamonda rishton degan tomonda Dima jon bor dima qayum bilmaganlar armonda Omon omon zamonda rishton degan tomonda Dima jon bor dima qayum bilmaganlar armonda Sen saroyda tadbirlarning zo'rida manman degan mashhurlar sovrin olar qo'lida xalqparvar yigit bir qarasang bir dunyo yurar ihson ulashib bir qarasang nohaqlik bilan yurar kurashib ex deputat bo'lganda kurash oson bo'lardi qonunlarni buzganni qulog'idan burardi Omon omon zamonda rishton degan tomonda dima jon bor dima qayum bilmaganlar armonda Omon omon zamonda rishton degan tomonda dima jon bor dima qayum bilmaganlar armonda o'tirib olib qirg'oqqa qora choylar ichardi gaz olib kelsa qishloqqa men kim deyman qayum deb kitobi ham bosilgan el yurt uchun qayg'urish manglayiga yozilgan ko'zimizga ham chadi hali elim yurtim deganlar deymajonni taniydi millatning har bolasi deyma bo'lsa qaniydi soqini ko'p ettirish kerak Omon omon zamonda rishton degan tomonda dima jon bor dima qayum bilmaganlar armonda Omon omon zamonda rishton degan tomonda dima jon bor dima qayum bilmaganlar armonda